Mana bugun ustozimizni xonadonlarida turibmiz. Avvalo ustozimizga uzoq umr tilaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu bugun yaxshi bitta she'r yozgan ekan muallim, u degan she'rlarni hozir imkoniyatimiz darajasida kuylab berishga harakat qilamiz. Hozir mana hozir yozildi bu she'r. Hozir imkoniyatimiz darajasida kuylab berishga harakat qilamiz, ustoz. Tabriklang bayram. Ha, bugungi bayram bilan barcha ustozlarni, murabbiylarni chin yuragimdan tabriklayman. Yana Hamisha sog' salomat bo'lsin. Ya'niki yilgacha Allohim o'zi ishlarni rivojini berib, kasbkorlarga Alloh barakat bersin. Rahmat. Rahmat. Muallim u. O'z kasbini mashaqqat deb bilmagan, mehnatini sira minnat qilmagan. O'z kasbini mashaqqat deb bilmagan, mehnatini aslo minnat qilmagan. Xonadoni simu zarga to'lmagan, xonadoni simu zarga to'lmagan. Ayting sizu bizga ta'lim bergan kim? Muallim u, muallim u, muallim. Ayting sizu bizga ta'lim bergan kim? Muallim u, muallim u, muallim. Donolarning donosiga ustozu, shogirdlari yo'lida poyandozu. Donolarning donosiga ustozu, shogirdlari yo'lida poyandozu. Ta'lim berib charchamas qishu yozu, ta'lim berib charchamas qishu yozu. Ilmi urfon bog'iga suv bergan kim? Muallim u, muallim u, muallim. Ilmi urfon bog'iga suv bergan kim? Muallim u, muallim u, muallim. Kasbidan sira ham lof urmagan. Yashang. Mashaqqatli ishdan nolib yurmagan. O'z kasbidan sira ham lof urmagan. Mashaqqatli ishdan nolib yurmagan. Umr uzoq ziyomat etib ulgurmagan. Umr uzoq ziyomat etib ulgurmagan. Mehnatidan izzat hurmat ko'rgan kim? Muallim u, muallim u, muallim. Mehnatidan izzat hurmat ko'rgan kim? Muallim u, muallim u, muallim. Muallim u, muallim u, muallim. Muallim u, muallim u, muallim. Ey rahmat Yusufjon, baraka toping. Har bir kasbni ustozi bo'ladi. Har bir kasb ustozi. Qarang, muallim hamma kasbni, xudo har bir kasbni o'zi tayyorlagan. Shu uchun ham bunday kunda mana bugun ulug' bayram ekan, hamma ustozlarni tabriklaymiz. Baraka topishsin. Hamisha yuzlari ham, yo'llari ham yorug' bo'lsin. Ular charchamasinlar, ishlab horimasinlar. O'zlari to'g'ri, ularga mana bu katta e'tibor berilyapti. Lekin u mashaqqatli mehnat. Buni qadriga yetishimiz kerak. Agar ruxsat bersangizlar, bitta yana she'rimni o'qib bersam. Bo'ladimi o'qida? Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladimi? Mana bizlarni qishlog'imiz Ijon qishlog'i deydi. Ijon qishlog'i deydi, qarang. Har odamni qarang, sahroga sahro go'zal ekan. Tog'ni suyar tog'ini. Kim suymagan o'zini vatani, tuprog'ini? Ha? Tog'da tug'ilsa ham bari yaxshi ko'radi-da. U qo'shiq bo'lgan. Sog'inchim, ko'nglimning orom baxshisan, ona tabiatning go'zal naqshisan, bog'i Eramdan ham o'zing yaxshisan. Zarafshon sog'ri gulbog'im mening, suyunchim Ijan qishlog'im mening. Zarafshon oqib o'tadi pastdan, qarang. Tuproq uyib tepa qurgan er jonmi? Tepani ko'rdingizmi? Fidoyijon bir jonniyo ming jonmi, ey jonim ey degan o'sha Ijonmi? Zarafshon sohili gulbog'im mening, suyligim Ijon qishlog'im mening. Zarafshon shoshadi bag'ring erkalab, quyosh nur sochadi bag'ring erkalab, bahor ko'z ochadi bag'ring erkalab. Zarafshon sohili gulbog'im mening, suyligim Ijon qishlog'im mening. Ko'kda to'lin oy ham mahliyo senga, go'zal sarmish soy ham mahliyo senga. Ey Ijon qishlog'im mening, Zarafshon sohili gulbog'im mening, suyligim Ijon qishlog'im mening. Har bir odam o'zini qishlog'ini faxrlanib, ardoqlab, o'zi vatan, o'zi ostonadan, o'zingiz uyingizdan boshlanar ekanda. Suyligim, ha, rahmat. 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 Ha, e'tiborlaringiz uchun rahmat, rahmat. Yana bayram bir bor hammamizga muborak bo'lsin. Rahmat. Ko'p.